sizga karat brendidan shohona uchlik deb nomlangan uch xil uzukni taqdim etamiz o'zining nozikligi va maftunkorligi bilan mazkur uzuklar inson havasini keltirib o'ziga barchani nigohini tortadi uzuklar rodi bilan qoplangan to'qqiz yuz yigirma besh probali kumushdan yasalgan va har xil tabiiy qimmatbaho toshlar tasmaniya sabfiri braziliya zumradi va madagaskar yoquti bilan bezatilgan qimmatbaho toshlarning qirollari hisoblangan bu toshlarning har biri o'ziga xos xususiyatlarga ega zumrad oilaga baxt olib keladigan munosabatlarga quvonch va uyg'unlik keltiradigan tosh sifatida tanilgan u umr yo'ldoshini topishga ham yordam beradi deb ishoniladi sapfir nafaqat qudrat balki sadoqatlik poklik va kamtarlikning ramzi hisoblanadi qadimdan sabfir ehtiroslarni tinchlantirib ong va irodani mustahkamlaydi deb ishonilgan yoqut esa ehtirosli sevgi kuch va muvaffaqiyat ramzi omad baxt va uzoq umr olib keladigan tosh deb sanaladi hoziroq qo'ng'iroq qiling va atigi to'rt yuz yigirma to'qqiz ming so'mga o'zingiz yoqtiradigan qimmatbaho toshli kumush uzuklardan biriga buyurtma bering bu hali hammasi emas biz bilan qoling va kumush uzukni sovg'a sifatida qanday qilib olishingiz mumkinligini bilib olasiz rodi bilan qoplangan zargarlik buyumlari oddiy kumush taqinchoqdan farqli o'laroq havo bilan reaksiyaga kirishmaydi qoraymaydi va jilosini yo'qotmaydi mahsulot tirnalishdan va qirilishdan himoyalangan va sizga uzoq vaqt xizmat qiladi nozik va dilbar uzuklar sizga ajoyib kayfiyat yaratib barmoqlaringizni yanada maftunkor qiladi bu uzuklarni taqqan ayol malikalar kabi go'zal va jozibali bo'ladi ajoyib taklif agar siz hoziroq qo'ng'iroq qilsangiz 3 ta kumush uzukni bittasining narxiga xarid qilishingiz mumkin atigi 429 yuz ming so'mga qimmatbaho toshli 3 ta kumush uzuk shoshiling chunki eksklyuziv uzuklar soni cheklangan